بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. الله سبحانه وتعالى دم هذا سورة بس قرآن معنا للنور جانشة دوام تامز. Xo'p, o'tgan majlisimizda Ahzob surasida bir qancha oyatlarni ma'nolarini o'rgangan edik. Alloh taolo aytadiki: "Va iz akhadna minan nabiyina mithaqahum va minka va min Nuhin va Ibrohim va Musa va Isa ibn Maryam va akhadna minhum mithaqan ghalidha." Bir paytda yodiga oling ey Rasululloh, biz payg'ambarlarni hammasidan ahdi paymonini olgan edik. Ya'ni payg'ambarlardan qattiq mithaqan ghalidha, ya'ni qattiq ahdinomani oldiki, sizlar ummatga Allohning risolatini yetkazasizlar va malomatchini malomatidan qo'rqmaysizlar deb juda qattiq ahdinomani olgan vaqti bor. Payg'ambarlarni hammasidan va shu jumladan va minka va Rasululloh sizdan ham oldik bu ahdni va Nuh alayhissalomdan oldik va Ibrohim, Musa va Isa ibn Maryam hammasidan bu ahdlarni oldik. Va akhadna minhum mithaqan ghalidha, biz ulardan qattiq ahdinomani oldik. Ya'ni ulamolar bu ahdinomani olish nima ekanligidan mufassillar har xil gaplarda aytishgan. Ba'zilar aytishganki, odamlarni hammasidan misoqni olganda, ya'ni odamlardan al-misoq deb qo'yamiz-ku biz. O'shanda zarra paytida odamlarni Alloh taolo ikkiga ajratgan, biri oq, biri qora, biri o'ng tarafda, biri chap tarafda, ya'ni o'shalardan ahdinomani olgan. Sizlarni robbilaringmanmi, menga ibodat qilasizlarmi deb Alloh taolo ahdini olganda hamma sen bizni robbimizsan, senga ibodat qilamiz deb va'da bergan. Ichida biz ham bo'lganmiz hamma. Ba'zi ulamolar yo'q, bu ahdinoma unaqa narsa bo'lmagan, bu fitrat bu deydi. Bu ulamolar o'rtasida, mufassillar o'rtasidagi ixtilofli masala bu. Ba'zilar o'sha misoqni ichida barcha odamlardan olib, keyin ularni ichida anbiyolardan, anbiyo bo'lmish kishilardan hammasidan alohida ahdinoma olgan. Ya'ni rivoyatlarda keladi 124 ming payg'ambar kelgan deb. 124 ming payg'ambar, shulardan 313 ta yo 14 ta yo 15 ta Badr ashobining sonicha rasullar bo'lgan, mursalinlar. Ularni hammasidan ahdinomani olgan Alloh taolo va ularda xossatan ichida mana bu 5 ta payg'ambarni Alloh ajratib aytyapti. Ular Rasululloh, Nuh, Ibrohim, Musa va Isa, Isa ibn Maryam. Bular ulul azm payg'ambarlarni ichidagi ulul azm bo'lgan payg'ambarlar. Kimlar ulul azm desa, mana shu 5 ta payg'ambar ulul azm deb aytiladi, deyiladi. Nima uchun ulul azm deyilgan? Chunki ularni da'vat mashaqqatlari juda ham qattiq bo'lganligi uchun. O'zi payg'ambarlarni hammasi ham toqatini boricha sarflagan. Masalan, Yosin surasidagi payg'ambarlarni bir qishloqqa yubordik, 3 ta payg'ambarni yubordik degan. Yoki bir xil qishloqlarga 70 ta payg'ambar kelgan. 70 ta payg'ambar kelgan. Ya'ni o'sha 70 tani har biri masalan Iso alayhissalomday yo Musa alayhissalomday yo Ibrohim alayhissalomday mashaqqat chekkan emasda. Bular juda ham qattiq mashaqqat chekkan va undan tashqari keyin bularga Alloh taolo kitob bergan har birlariga. O'ziga yarasha, ya'ni bularni afzal qilgan joyi bor. Va yana undan tashqari yana bitta xulosa qilib aytish mumkinki, Alloh taolo o'zi xohlagan kishisini o'zi afzal qiladi. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sayyidul bashar, hamma odamdan ko'ra Rasululloh nima? Sayyidlar. Butun insoniyatni sayyidi. Nima uchun? Aynan Rasulullohni tanlab oldi Alloh. Biz bilmaymiz, ya'ni Alloh taolo o'zi shunday xohladi. Xuddi Ramazon oyi boshqa oylardan ko'ra afzal, juma kuni boshqa kunlardan afzal, Laylatul Qadr boshqa kechalardan afzal. Yoki Ashr Zulhijja, mana hozirgi nimasida turibmiz, ostonasida. Ashr Zulhijja ya'ni boshqa kunlardan afzal. Boshqa kunlardan ko'ra amal qilingan amallardan ko'ra eng afzal amal qilingan kunlar mana shu kunlar. Hamma nima amal qilsangiz ham o'tog'iga hasil qilasizmi? Ro'za tutasizmi? Qur'on o'qiysizmi? Dars o'qiysizmi? Birovga ehson qilasizmi? Nima qilsangiz ham shu kundagi ishlar afzal ish bo'ladi. Nima uchun endi boshqa kundan ko'ra bu 10 kun desangiz, bilmaymiz, Alloh biladi. Yoki Arafat kuni, masalan, Arafa kuni.
joylardan joylar afzal, masalan Arafat tog'i boshqa joylardan afzal, u joydagi duo boshqa joydagidek bo'lmaydi. Yoki sahar paytlarida, vaqtlarida bo'lsak yana, masalan ro'za ochish paytlarida, iftor qilish paytida, sahar paytlaridagi duolar, dushmanga ro'para kelgan paytdagi duolar, yomg'ir yog'ishdagi duo, masalan azon takbiri o'rtasidagi duo, juma kunida bir duo bor, vaqtida bor duo qilinadigan, Alloh qaytarmaydi duoni, ijobat qiladi. Xullas, mana bu Allohni xohishi. O'shanday Alloh taolo mana shu 5 payg'ambarni tanlab oldi. Bular ulul azm deyiladi. Ulul azm minar rusul. Bularning ichida mana birinchi bo'lib turib Rasulullohni zikr qilyapti Alloh taolo, va menga deb. Bu hamma payg'ambarlardan ko'ra Rasulullohni afzal ekanliklarida shak shubha yo'q. Chunki bunda boshqa dalillar, ochiq dalillar kelgan. Rasululloh aytdilarki, ana sayyidu valadi adam va la fakhr. Men odam bolalarini men sayyidiman, bu faxrlash uchun aytmayapman deganlar. Xabar berish uchun aytayapman, bildirib qo'yish uchun aytayapman. Men odamlarni sayyidiman dedilar. Va Rasulullohdan keyin aytayaptiki, va minka va min Nuh va Ibrohim. Ya'ni Nuh va Ibrohim va Musa va Isa ibn Maryam. Mana shu tartibda bo'lami ularda afzalligi? Ya'ni Nuh alayhisalom Ibrohim alayhisalomdan afzal, Ibrohim alayhisalom Musa va Isolardan afzal deb ayta olamizmi degan savolga bilmaymiz deymiz. Allohu a'lam. Bunga ochiq dalil kelmagan. Masalan, Rasululloh afzal deb ayta olamiz, chunki ana sayyidu valadi adam dalil keldi. Lekin Nuh alayhisalom Ibrohim alayhisalomdan afzal deya olmaymiz. Alloh biladi, ya'ni bu narsani hammasi ham afzal. Bu hozir tartibda aytilganligi, birinchi Rasululloh, ikkinchi Nuh, uchinchi Ibrohim, to'rtinchi Musa, beshinchi Iso qilib aytyapti deb ayta olmaymiz. Tushunarlimi? Ya'ni Rasulullohni birinchilik aytganligidan bunda ayta olamiz, chunki boshqa dalil kelganligi uchun. Rasululloh mutlaqo afzaldir. Hammalari ham Allohning payg'ambari, hammalari ham ulul azmdan, mana 5 va qolgan umumiy payg'ambarlar hammasi Allohning payg'ambari. Eng oliy maqomlar o'shalardiki bo'ladi. Hammalarga ergashishga buyurganmiz biz. Bu shu jumladan masalan Davud alayhisalom, Sulaymon alayhisalom, Zakariya va Yahya, ya Ayyub alayhisalom, Yusuf alayhisalom, bularni hammasida, Yaqub alayhisalom, bularni hammasida nima bor? Ibrat bor biz uchun. Hammasida namuna bor. Bularni hammasi Alloh taolaning buyrug'ini to'liq bajarib bergan kishilardan. Alloh taolo ihdinas sirotal mustaqim deb duo qilishga bizga buyurganda, kim qaysi yo'l deganda, sirotal ladina an'amta alayhim, sen ularga in'om aylagan kishilarning yo'li, ya'ni payg'ambarlar yo'lini bergan deb so'raymiz. Mana bu sirotul mustaqim, biz ergashishimiz kerak bo'lgan buyurilgan yo'l shu. Xo'p, keyin yana bitta nimasida payg'ambarlardan hammasidan ahdnomani oldik deyapti-da, keyin sizdan ey Rasululloh va Nuh, Ibrohim, Musa, Isolardan oldik deb aytyapti. Bu umumda aytib, undan keyin xosda aytish. Ya'ni bu narsa nimani beradiki? Tashrif. Bu narsa ya'ni ham ulug'lashni beradi. Bu uslubda bor, o'zbek uslubida ham bor. Masalan, to'yga hamma odamlar keldi deysa, birinchi hammani aytib olib turib, palonchi ham keldi, pistonchi ham keldi deb alohida aytaverasiz keyin. Bo'ldi, hammani ichida bu ham bor-ku endi. Nima qilasiz? Yana alohida aytib. Yana alohida aytishdi, ya'ni umumdan keyin, ya'ni zikrul xos ba'dal am deyiladi-da, buni umumda aytgandan keyin xosda aytishdi. Bunda alohida e'tibor bor. Bunda alohida e'tibor bor. Hatto masalan, salom berganda ham ba'zi ulamolar aytadiki, masalan alohida salom berish kerak, masalan ustozga alohida salom beriladi yoki xalifaga alohida salom berish odobi. Ommaga kelib assalomu alaykum deb hammaga salom berib, keyin assalomu alal xalifa deb turib, xalifaga alohida salom berish, bu ham hurmat ma'nosida, ya'ni umumdan keyin xosda aytish. Mana shu bu narsa bor. O'shandan buyam Rasulullohdan va Nuh va Ibrohim, Musa va Isa ibn Maryamdan misoqini oldik. Misoq degani da'vatni yetkazish ahdinomasi. Ulardan misoqan g'alizoni oldi deyapti Alloh taolo. Ya'ni qattiq qaytmaydigan ishonchnoma, ya'ni ahdinoma yetkazasizlar. Bu narsada agar halok bo'lsanglar ham yetkazasizlar buni. Shuning uchun ham payg'ambarlar siyratidan biz hech qachon qavmiga mayli deb turib zalolatiga yurgan, rozi bo'lgan joyini ko'rmaymiz hech biridan. Ularning siyrati shunday bo'lganki, noto'g'ri narsani noto'g'ri deb o'sha yo'lda jon bergan. Mana Zakariyo alayhisalomni o'ldirgan, Yahyo alayhisalomni so'yib o'ldirgan kofirlar bitta fatvo uchun. Podsho o'zining robibasiga uylanmoqchi bo'lgan. O'zining robibasiga bir ayolni xotini bo'lgan, bir fohisha ayol bo'lgan o'zi xotini ham. O'sha xotinini qizi bo'lgan bu
podshoni o'shanga havas ketib qolgan. Keyin olaman deganda boshqa odamlar aytganki, olimlar so'rasa, endi podsho istagan bo'lsa mumkin degan. Podsho istab turgan bo'lsa mumkin degandan keyin bu mumkinmi? Bu Yahyo alayhissalom mumkin emas bu degan. Shunda agar shu fatvo bersa, keyin nima qilamiz? Uylanamiz bo'lsa iloj yo'q ekan deganda, haligi ayol, fohisha ayol shu o'ldirtirgan payg'ambarni. Shu uchun, fatvo uchun bitta fohisha ayolni deb turib shunday bo'lyapti. Lekin payg'ambar hech qachon bunaqangi o'limdan qo'rqadigan emas. Turib bergan Alloh yo'lda o'sha undan keyin Alloh taolo bu payg'ambarni o'ldirgan qavmni ustiga Buxtanassar degan bir zolimni yuborgan. Ularni shunaqangi xorlaganki, uni tarixda qolgan. Ularni mana Isroilda umuman qatl qilib tashlagan, qirib tashlagan. Buxtanassar kelib. Xo'p, payg'ambarlardan mana shu ahdnomani oldi. Nima uchun? Liyas al-sodiqina an sidqihim. Rostgo'y kishilarni rostgo'yligi haqida so'ralish uchun. Ya'ni payg'ambarlar, sodiqlardan maqsad bu yerda payg'ambarlar. Ularda sidqidan maqsad turib berishlari. Qani turib berdilaringmi? Aytilgan ahdnomada aytilgan berilgan va'dadan bajardilaringmi deb so'rash uchun. Demak, Alloh taolo bu ahdni beradi so'rash uchun. Shunchaki aytib qo'yotgan narsa emas bu. Shunchaki bo'ldi, aytdikmi, aytdik, kelishdikmi, kelishdik emas. Bu ahdnoma ertaga buni so'rog'i bor, ertaga savol javobi bor. Bu payg'ambarlardan so'raladi. Payg'ambarlardan so'ralinishini tagida payg'ambarlar da'vatni yetkizgan odamlardan so'rash yotadi. Ya'ni payg'ambarlardan so'rashda nima ma'no? Ana ularni bo'yniga qo'yish uchun so'ralyapti. Payg'ambarlardan, "Ey falonchi, sen menga aytgan gapni yetkizdim, yetkizdingmi?" desa nima deydi payg'ambar? "Albatta, ey Robbim, men yetkizdim. Mana bularga yetkizdim." deb odamlar aytganda, demak, bu yerdagi asosiy so'rashdan ko'zda tutilgan ma'no odamlar. Odamlarga bo'yniga qo'yish. Mana shuning uchun ham bizning ummat boshqa ummatlarga guvoh bo'ldi. Yetkizdi payg'ambar, masalan, Nuh alayhisalom qavmiga yetkizganmi? Qavmi chiqib aytadi, yetkizgan yo'q, biz bilmayapmiz ekan deydi. 950 yil da'vat qilgan kishini inkor qiladi ular. Biz bilmayapmiz ekan deydi. Shunda Nuh alayhisalomga guvoh bormi deganda, bor. Meni guvohim mana Muhammad sallallohu alayhi vasallam ummati. Bu ummat turib antum shuhada'ullohi fil arz. Sizlar Allohning guvohisizlar dedi-ku Rasululloh. Bu ummat chiqib guvoh o'tadi. Sizlar keyin kelgan bo'lsanglar qanday guvoh o'tasizlar desa, bizga Robbimiz o'z kitobida bizga xabar berdi. Masalan, biz Nuh alayhisalomni xuddi yonida yashaganday tanimiz. Nuh alayhisalom 950 yillik da'vat qildilar. Da'vatidagi qiyinchiliklari yoki Musa alayhisalom bilan birga yashagandaymiz. Shunday emasmi masalan? Men Qasos surasida qanchalik Musa alayhisalomni tug'ilishidan boshlab u kishini da'vat tarixini hamma tafsiloti haqida tanishdik. Yoki Iso alayhisalomni oling, yoki bir Ibrohim alayhisalomni oling. Ibrohim alayhisalom qanchalik mashaqqat chektilar, o'tga tashlandi, bolasini so'ydi va boshqa qancha Allohni bergan o'sha kalimatlarini, buyruqlarini fa'atammahunna dedi Alloh taolo, to'liq bajardi. Alloh xabar beryapti bizga, biz bu narsani shundoq guvohimiz. Mana shunga qiyomat kuni guvoh o'tamiz. Mana bu guvohlik bu. Alloh taolo payg'ambarlardan so'raydi, yetkizdilaringmi deb. Yetkizdik deydi. Ular mana bu odamlarga bo'ladigan ya'ni so'roq bu. Va a'adda lil kafirin azaban alima va kofirlarga Alloh taolo alamlik azobni tayyorlab qo'ydi. Kofirlarga alamlik azob. Bu jahannamni tayyorligi, jahannamda hozir bor ekanligi ahli sunna va jamoatni aqidasi. Mu'tazillar aytadi jahannam yo'q hozir deydi. Chunki Alloh taolo jahannamni hozirdan yaratib qo'ysa, jannatni hozirdan yaratib qo'ysa va hech kimni kirgizmasa necha yildan beri nima kerak bor jannat do'zaxda? Kerak payti Alloh yaratadi. Keragidan oldin yaratib qo'ysa hikmatsizlik deydi. Mantiqni qarang. Keragidan oldin yaratib qo'yish mantiq. Bu keragidan oldin deganda qancha oldin uni yaratishi? Bularni inson nazaridagi bu narsani ko'p deb o'ylashlik. Alloh taolo uni tayyorlab qo'yishida Allohning yana ham azamati va ulug'ligiga dalolat qiladigan bir qancha bu yerda hikmatlar bor, ma'nolar bor. Bu narsaga ular mu'tazillar ko'r bo'lgan bu ma'noda. Shunda shuncha dalillarni, shuncha hadislarni inkor qildi. Bo'lmasa Rasululloh Mi'rojga chiqdilar va Rasululloh aytdilar, "Men do'zaxga bordim, ko'rdim do'zaxda palonchini ko'rdim, Amr ibn Luhay ichagini sudrab yurganligini ko'rdim" dedilar. Ya'ni shaxsma shaxs aytibdi. O'sha shaxsni ko'rdim do'zaxda deyaptilar. Amr ibn Luhayni ko'rdim. Jannatga kirdim, jannatda ko'rdim, Umarni qasrini ko'rdim dedilar jannatda. Va yana bir qancha ko'rgan narsalarni aytdilar. Ya'ni bu narsalar nima degan? Cho'pchakmi bu? Yolg'on gapirishmi bu?
yoki oyatda mana bir qancha oyatlarda kelyapti, bitta emas, bir qancha oyatlarda jannat va do'zaxni borligi hozir tayyor turganligi, alloh taolo kofirlarga alamlik azobni hozirlab qo'ydi. O'zi mana shu oyatlar, hozir aytgan oyat, ikkita oyatimiz butun payg'ambarlarni da'vat xulosasi mana shu. Alloh taolo payg'ambarlardan ahdnomani oldi, yetkazasizlar deb, va bu ahdnomaga ular vafo qildi. Va bu xuddi mana shu ahdnoma payg'ambarlarni atbolariga, merosxo'rlariga ham tegishli bu. Modomiki u merosxo'rlik da'vo qilayotgan bo'lsa, Alloh yo'lida malomatchini malomatidan qo'rqmaslik kerak. Bu yo'lda turib berish kerak. Ya'ni payg'ambarlar qanday turgan bo'lsa, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Payg'ambarlarning ulul azmlari qanday sabr qilgan bo'lsa, siz ham sabr qiling deb Rasulullohga buyruq bo'lyapti. Rasulullohga bo'lgan buyruq Rasulullohdan keyingi ummatga bo'lgan buyruq bo'ladi. Mana bu narsa uchun, ya'ni sabr kerak va ikkinchisi aniq ishonch kerak. Aniq ishonch bilan jahannamga, do'zaxga va jannatga, Allohning va'dasiga ertaga Allohning oldiga boramiz, savol javob bo'ladi. Bu narsalarga insonda aniq xotirjam bir ilm bo'lishi kerak va sabr. Mana shu ikkita narsa bilan imomatga yetiladi. Oldin ham buni aytgandik. Bis sabr val yaqin tunalul imama. Abdulloh ibn Muborakdan, Hasan al-Basridan, bir qancha ulamolardan naql qilingan. Sabr bilan, yaqin bilan, ishonch bilan imomatga yetiladi. Imomat degani odamlarga peshvo bo'lish degani. Masjid imom bo'lish degani emas bu. Odamlarga peshvo bo'lish degani. Xo'p, undan keyin Alloh taolo mu'minlarga bir ne'matini eslatadi. Ya ayyuhallazina amanu zkuru ni'matallohi alaykum. Ey iymon keltirganlar, Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. Ne'mat bu yerda hozir mana nakra kelyapti, umumiy. Bu ne'mat qachonda izjaatkum junudun fa arsalna alayhim rihan va junudan lam tarawha. Sizlarga askarlar kelgan paytda, askarlar bu Quraysh va G'atafon qabilalari va boshqa atrofdagi arab qabilalari hammasi yig'ilib kelgan paytda, biz ularga shamolni yubordik va askarlarni, sizlarning ko'zlaringizga ko'rinmaydigan askarlar, ya'ni farishtalarni yubordik, deyapti Alloh taolo. Va kanallohu bima ta'maluna basira. Alloh taolo sizlar qiladigan, amal qilayotgan narsalardan xabardor edi. Mana Allohning xabardorligini ko'ring, qancha ishlar, qancha mo'jizalar bo'ldi bu holatda. Idja'ukum min fawqikum va min asfala minkum. Ular sizlarni tepalaringdan va past taraflaringdan kelgan paytda, ya'ni hamma tomondan, ham bu yoqdan arablar keldi, bu yoqdan Bani Qurayza chiqdi, bir tomondan Quraysh kelsa, bir tomondan Qatafon keldi qabilasi. Va idzaqatil absor, va ko'zlar moyil bo'lgan paytda, ya'ni ko'zlar moyil bo'ldi degani ko'zlar hammasi faqat bir tarafga qarab qoldi, ya'ni dushman tarafga qarab qoldi, boshqa narsa xayoldan chiqib ketdi. Odam ovqatiga yoki uyqusiga, dam olishiga, yo bir hazil huzul, boshqa hayot, boshqa ayoli, bola chaqasi, ishtimaga qaramaydi, bitta narsaga qarab qoldi. Chunki ahvol juda ham og'ir musulmonlarga, bu yoqdan og'ir, bu yoqda Bani Qurayzani gapi, men palonchini xotinini men olaman, pistonchini xotinini sen olasan, mana shunday qilib ular sahobalarni xotinlarini muhokama qilayotgan bo'lgan. Ular biladi-da, chunki Madinada xabardor, palonchini uyi menga, pistonchini uyi senga deb mahallama mahalla bo'lishtirib olyapti o'zlaricha. Olasan sen hamma narsani deng. Mana Alloh taolo ko'rsatdi qanday holatga keldi ular. Ular ahdda turgan odamlar ahdni buzib, yana ustiga ustak, yana o'zlaricha uni men olaman, buni sen olasan, palonchini xotini menga, pistonchini xotini senga deb mana shunaqa qilib turib bo'lishtirib olib turibdi. Sahobalarning holatini qarasangiz, Madinada ahvol juda ham og'ir, hamma tomondan bostirib kelyapti. O'sha paytda ko'zlar hammasi bir tomonga qarab qoldi. Va izzaqatil absor va balog'atil qulubul hanajir, va qalblar hanjaraga yetib qoldi. Ya'ni qalblar hanjaraga yetib qoldi degani qo'rquv kuchayib ketdi degani. Chunki odam qo'rqsa o'pkasi ishib ketganda, qo'rqsa o'pka ishgandan keyin yurakni tepaga ko'tarar ekan. Yurak tepaga ko'tarilgandan keyin go'yoki yuragingiz tomog'ingizda urganday bo'ladi. Yurak tepaga ko'tarilgandan keyin o'sha xanjaraga, qalb xanjaraga yetdi degani shu. Odam qo'rqib ketgan, bu qo'rqib ketishni nimasi bu? Asorlari. Asoratlari. Qalblar xanjaraga yetdi. Va tazunnuna billahi zununa. Va Allohga har xil gumonlar qilyapsizlar. Ya'ni bu gumon qilganlar ichida, odamlarning ichida bor. Ya'ni hammaga gapirilyapti va qolgan odamlar ham bu yerda bir narsa deya olmay turibdi. Mana shuning uchun o'sha hammaga bu narsa xitob bo'lyaptiki, Allohga shunday gumonlar bo'ldi. Ya'ni buni asosiy gumon qilganlar bular kimlar? Munofiqlar. Alloh taolaning nomiga har xil gumonlar qilib qaydan yordam beradi?
bo'ldi endi bundan keyin tamom endi ijtimoiy foydasi yo'q ekan baribir shuncha va'dalar hammasi ketdi. Hunalika butuliyal mu'minuna va zulzilu zilzalan shadida. Mana shu joyda mu'minlar imtihon qilindi va juda qattiq ular istirobga tushirildi. Ya'ni Alloh mana shu joygacha olib keldi-da ularni. O'sha shunchalik qiyinchilik holat. Xuddi haligi Bani Isroilga Fir'avn bu yerdan askarlari bilan chiqqanda dengizga shuni tiralib turgan paytdagi qo'rquv, qiyinchilik bo'lgan. Bu undan ham batarda bu. Ularniki bir ko'rindi, shuni o'tib ketdi bular. Lekin bular sahobalar bir oy mana shu holatda turibdi. Qiyinchilik holatda juda qattiq qiyinchilik bo'ldi. Va iz yaqulul munafiquna vallazina fi qulubihim marad. Va munofiqlar va qalbida marazi bor bo'lgan, shubha marazi bor bo'lgan odamlar aytadiki, ma va'adanallohu va rasuluhu illa g'urura. Alloh va rasuli bizga faqatgina aldov va'dalarni beradi deydi. Gapni qarang. Alloh va rasulini bizga beradigan va'dasi faqat g'urur, aldashdi, aldab aytayapti bular bizga deydi. Buni kim aytayapti degan munofiqlar va qalbida shubhasi bor bo'lgan munofiq sifat odamlar. Munofiqlardan eshitib ularga itoat qilib munofiqlarni gapini qilib yuradi. O'zi munofiq emas. Lekin o'sha munofiq sifat odamlar. Sen ozroqdan keyin munofiqqa aylanishi mumkin bo'lgan odamlar. Va iz qolat toifatu minhum ya ahli Yathrib la muqama lakum farji'u. Ulardan bir toifasi aytadiki, ey Yathrib ahli, Yathrib Madinani bir chetidagi bir joyda oti Yathrib. Va o'sha Madinaga ishlatiladi keyin. Ey Yathrib ahli, sizlar bu yerda turish joy emas, qaytinglar. Ya'ni Rasululloh o'sha joy tanladi, aytdi-ku, Silah tog'iga chiqdilar, ular tomoniga chiqdi. Ya'ni Madina tashqarisida ancha Madinada hozirki qanday joyi Madinaning ichida qolib ketgan shahrning ichida. Madinaning ichida hali ham o'sha asorlari bir o'rinlari bor, Xandaq nimasini. Lekin u paytda Madinadan ancha tashqarida bo'lganda Madinaga qaytinglar deyapti. La muqama lakum farji'u. Farji'u degani Madinaga qaytinglar. Ba'zilar farji'u degani bu urushdan qaytinglar. Bo'ldi, kelishishga o'tinglar deb bu Abdulloh ibn Ubay aytayapti. Qanday kelishasan? Kim bilan kelishasan? Taslim bo'ylar deganimi bu? Bu degani payg'ambarimizni topshirib yubor deganimi ularga? Bo'ldi, nima desa unga shu kerak edi bu Abdullohga. Bu odamga shu kerak, unga Madinani boshliqchilik kerak. Unga musulmonlarni umuman yo'qib ketish kerak. Bu ko'ra olmaydi. Ich-ichidan o'zi Rasulullohni ham yomon ko'radi, lekin iloji yo'qligidan yuribdi. Lekin o'sha odamni nimasiga bu har zamonda mana shunaqangi bir toifalar bo'lar ekan. Bunga quloq solayotgan odamlar bor. Katta qism odamlar quloq soladi. Xuddi shu ishini bu Uhudda ham qilgan edi. Uhudda ham Rasululloh kofirlar kelgan paytda Rasululloh maslahat qildi. Nima qilamiz desa, yoshlar aytdi, chiqamiz dedi. Tashqarida urushamiz dedi. Yosh kattalar aytganki, ichkarida Madinada urushamiz degan. Tomlardan boshqa ayollar ham, yosh bolalar ham toshboshlar bilan uraveradi, biz oradan biz urushaveramiz. Degan maslahatni berganda keyin yoshlar aytgan, yo'q, shahar ichida bu vayronagarchilik ko'pib ketadi, tashqariga chiqamiz degan. Rasululloh yoshlarni maslahatini olgan va ko'pchilik bo'lgan ular chiqqan. O'shanda Abdulloh ibn Ubay aytgan, shunda Madinadan chiqqan joyda aytganki, bu nima yoshlarni aytganini qilib bizlarni gapimizni olmaydi. Bo'ldi, biz qaytamiz biz. Bunaqa gapimiz olinmayotgan bo'lsa deb hali bahona chiqarib oladi-ku odamlar. Yurib ozroq avval itoat qilgan kishi bo'lib o'zicha men ham sizlar tarafman deb yurib ko'radi. Keyin bo'ldi, men aytganim bo'lmadimi, endi men qaytaman deb 3-dan 1 askar bilan qaytib ketgan Madinaga. Eng odam kerak joyda sahobalar o'shanda 1000 bo'lgan 300 ta odam bilan orqaga qaytgan. 300 dan ziyod odam bilan Madinaga qaytgan. Va bu yerda Uhudda bo'larish bo'ldi-ku. Ana o'shanda keyin sahobalar qizigankiki, bu munofiqlar ana shunaqa biz yordamsiz tashlab ketdi, borib ularni o'ldiramiz. Ba'zilari aytganki, yo'q, nima qilasizlar endi, ular musulmon, ular noto'g'ri tushundi. Endi aka-ukasi bor, kimdadir akasi, kimdadir nimasi qavmi, qarindoshchiligi bor. Ana shunda keyin sahobalar o'rtasida ixtilof chiqdi. Munofiqlar. Alloh taolo o'shanda mana nimada Ali Imron surasida famalakum fil munafiqina fi'atayn. Nimaga sizlar munofiqlar haqida ikkiga bo'linib oldilaring? Vallohu arkasahum bima kasabu. Alloh ularni o'zi botqog'iga botirgan, o'zi rejis botqog'iga. Deb turib ular haqida bir qancha oyatlar nozil qildi. Ali Imron surasida Ali Imron surasi Uhud jangi haqida juda ham batafsil katta bir darslarni bizga eslatadi. Xuddiki Ahzob surasida mana Ahzob jangini aytib bergani kabi. Xullas o'sha qilig'ini bu yerda ham qilyapti bu odam. Abdulloh ibn Ubay, bu yerda turmanglar, bo'ldi, qaytinglar, Madinaga qaytinglar deb. O'ziku qiyinchilik bo'lib yotibdi. Qanday qozish kerak, yerda turish kerak, sovuq, ocharchilik, qiyinchilik bo'lyapti. Bu odam bo'lsa bo'ldi, bu yerda turadigan joy emas, qaytinglar. Qaytib nima qilasan Madinada, nima bor yerda?
buyoqda dushman kelayotgan bo'lsa, odamlar dam olgani kelib o'tirgan bo'lsa ekan, bo'ldi ketdik, bu yerda dam olmaymiz, ketamiz desa, la muqoma lakum farji'u deyapti. Uni ustiga ustak va yastazinu fariqu minhum an-nabiyya, ulardan bir jamoasi rasulullohdan izn so'raydi, ya rasululloh bizga izn bering, ketmasam bo'lmaydi, unim bo'lib qoldi, bunim bo'lib qoldi. Yaquluna inna buyutana awra va ma hiya bi awra, ular aytishadiki bizni uylarimiz ochilib qolgan. Alloh aytayaptiki ularni uyi ochiq emas. In yuriduna illa firara, ular qochishni xohlaydi, boshqa gap yo'q, ularni maqsadi urushdan qochish. Walau dukhilat alayhim min aqtariha, agar ular Madinaga qaytib borgandan keyin ham Madinani hamma tarafdan kofirlar kirib kelsa, summa su'ilul fitna, keyin ularda kofir bo'ylardi, fitna shirk, ya'ni shirk ularga taklif qilinsa, mushrik bo'linglar desa, la atawha la atawha, ular bo'ldi deb birdan rozi bo'ladi. Shunchalik darajadagi odamlarki bular bugun namoz o'qib o'tiribdi, rasulullohni yonida yuribdi, ertaga agarda kuchli haligi u yoqdan hamma joydan kelsada mushrik bo'linglar desa, la atawha va ma talabbasu biha illa yasira, bu narsada ozroq vaqtgina turib bera oladi, ozroq vaqtdan keyin shundoq kufrga, shirkka o'tib ketib qoladi. Ko'p odamlarni ahvoli shu, yedir ichir bo'ldi, nima qilsang qilaver, uni Xitoy bosib oladimi, uni Rossiya egallab oladimi, uni farqi yo'q, qiziqtirmaydi. Unga kim ko'proq ovqat bersa shu o'shaniki. Don berganda tovug'i deydi-ku, kim don bersa o'shanga tovuqli qilib qo'qillab yuraveradi, o'shanga tuxum tug'ib beraveradi. Ya'ni mu'min odam unaqangi bo'lmaydi, mu'min odam aqida sohibi u. U aqida sohibi bo'lgan odam hamma odamga mayli-mayli deb ketavermaydi. Bularni ahvoli mana shunaqangi. Agar Madinaga qaytib borgan taqdirda ham, agar atrofdan keyin odamlar kirib, agar ularga shirk taklif qilinsa, la atawha, ular o'sha shirkni beradi, o'shanga rozi bo'ladi. Va ma talabbasu biha illa yasira, o'sha unda ozroq vaqtgacha da o'sha bilan o'zi ketadi, shirkka kirib ketadi ozroq vaqtda. Va laqad kanu ahadulloha min qablu la yawluna al-adbar, ular bundan oldin rasulullohga ahd bergan edi, orqaga qarab qochmaymiz. Iymon keltirgan odamlar hammasi rasulullohga ahd berardi deb, biz har qanday holatda turib beramiz, qiyinchilik paytida ham, yengillik paytida ham, xursandchilik paytida ham, xafalikda ham, rozichilikda ham, g'azab qilgan paytda ham turib beramiz degan odamlar, qochmaymiz degan odamlar mana ahvoli mana deb turibdi. Va kana ahdullohi mas'ula, Allohni ahdi Allohga berilgan va'da so'ralinadi. Bu Allohni ahdi hazilakam narsa emas bu. Ha bo'pti bo'pti deb o'tib ketaveradigan narsa emas bu. Oddiy masalan valillahil masalul a'la, odamlarga berilgan ahdni agar qilmasa bu qanaqangi uyat bo'ladi. Endi Allohga berilgan ahdni Alloh so'raydi. Alloh Karim zot, Alloh Aziz zot, Alloh subhanahu va taolo Majid zot, Somad zot. Bu zot albatta o'zini berilgan vaqt ahdini so'raydi va bu zot ahdida turib bergan odamlarni mukofotsiz qoldirmaydi. Va mana shunday bo'ldi. Kimdir ahdida turib berdi mu'minlar va kimdir bo'lsa bu narsani aynan qaqirib ketib ko'rdingiz. Qul la yanfa'akumul firaru in farartum min al-mauti aw al-qatli va idhan la tumatta'una illa qalila. Ayting ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam ularga, sizlarga qochish, o'limdan qochish sizlarga foyda bermaydi. Hozir bu yerda nimadan qochyapsizlar? O'limdanmi? Madinaga borsak ko'proq yashaymiz deb o'ylaysizlarmi? O'limdan yoki o'ldirishdan qochish sizlarga foyda bermaydi. Va idan agar borgan taqdirlaringda ham Madinaga, la tumatta'una illa qalila, ozginagina foydalanasizlar, baribir o'lasizlar-ku. Baribir o'lasizlar, o'ldirasizlar. Erga borgandan keyin ham ular tirik qo'yib qo'yiladi deyilmaydi. Xuddaligi ho'kizlardan 3 ta ho'kiz bor edi deb masalda keladi, zarbil masal bu. 3 ta ho'kiz birga yurardi, keyin bir bo'ri ho'kizlardan bittasini yeyman dedi. Bir-biri bilan himoyachi bo'lib turib, hech ular yon bermasdi. Keyin kelishgan. Mana bitta ho'kizni yeyman, sizlarga tegmayman deb 2 ta ho'kiz bilan kelishgan, bo'pti deb ular qo'yib bergan. Bu o'sha oq ho'kizni birinchi yegan, undan keyin narigi ho'kizni yeb, oxirgi ho'kizni yeyishdi. O'sha oxirgi qora ho'kiz aytgan ekanki, oq ho'kiz yeyilgan kuni men ham yeyilgan ekanman degan. O'sha kun o'zi men o'sha kun tamom bo'lgan ekanman degan. Bu zarbul masal hayotda bizga kelayotgan narsa. Ular nima qiladi? Ular kirib kelganda, Madinaga kirgandan keyin nima qiladi? Ular bo'ldi deb qo'yib beradimi? Yo'q. Yosh bolalarni, ayollarini cho'ri qiladi, qul qiladi, erkaklarni hammasini qatl qiladi. Mana bu narsa ularga hozir, ular shunga olib kelyapti endi odamlarni. Himoya qilish kerak bo'lgan joyda, yordam berish kerak bo'lgan joyda, eng kerakli joyda turib bermaydi. Boshqa paytda bo'lsa qop-qop gapni qilsangiz, qop-qop gapiraveradi. Lekin kerakli bo'lgan joyda mana shu turib bermaydi.
ana shunday holatlar mo'min odam bilan munofiq odamni shunaqa ajratadigan holat bu qiyinchilik holatlari. Bu hozir masalan hayot bizga berilgan bo'lsa boshimizga xuddi mana shu voqealar mana shunaqangi holatlar bo'laveradi. Bu faqat sinov, bu sinov. Kim qayerda masalan kim tinchligini o'ylagan odam o'ldirsang o'ldir ichimga tepa deydigan maqol bilan yashasa odam agar bo'ldi hamma narsaga rozi bo'laveradi. Agar shirk taklif qilinsa shirkni ham qabul qilaveradi. Bo'ldi ovqat bersa bo'ldi, nima bo'lsa bo'ldi, tinchlik bo'lsa bo'ldida. Hozir Xitoylarga qizlarini nikohlab berayotgan odamlarga nima kerak ularga? O'zi o'ylab ko'ring. Arzimagan bir ikki xonalik uy olib berganmi yo o'sha va'da qilingan olib bergan ham yo'q. Mana karislarga erga tegyapti deydi qizlar, musulmon odamlarning qizlari shular. Ha desa uy olib beray ekan. Uy olib beray ekan hali olib bergan ham yo'q. Olib ketib mana ularni foydalanib qanchasi qanday xor bo'lib qaytib kelyapti. Allohul mustaan. Bizga o'sha haligi aytganday don berganda tovug'i bo'lib yashaydigan odamlar bo'lmasligimiz kerak. Alloh taolo buni haqiqatini ochib beryapti. Va idza la tumattauna illa qalila. Ozgina sizlar foydalanasizlar. Mana o'rislar kirib kelgan paytda o'rislarga sotilib vatan xoini bo'lgan odamlar xalqni shunday qatl qilishga olib kelib, uyma-uy yurg'izib o'rislarga odamlarni ko'rsatgan odamlar. Ularga ular mansab bergan, kimdir rais bo'lgan, kimdir boshqa bo'lgan qanchadir yashadi, lekin ozgina yashadi ular ham. Qani o'shalar? Qani o'sha xoinlar, qani o'sha o'risga xizmat qilgan sotqinlar qani? Yo'q. Hammasi o'lib ketdi. Turib berganlar ham o'ldi, ular ham o'ldi. Bu hayot hammamizdan o'tadi. Ya'ni o'limdan, qatldan qochib hech qayerga bora olmaydi odam. Qul man zallazi ya'simukum minalloh. Ayting ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, sizlarni Allohdan kim qutqarib qoladi? In arada bikum su'an aw arada bikum rahma. Agar sizlarga Alloh taolo bir yomonlikni xohlasa yoki bir rahmatni xohlasa, kim o'sha rahmatni kelmasin deya oladi yoki yomonlikni xohlasa kim u yomonlikni kelmasa qaytara oladi? Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Ular Allohning oldida na o'zlariga bir yordam beradigan vali yoki na yordamchini, nasir, ko'makchini topoladi. Allohdan boshqa kim yordam beradi odamlarga? Alloh haqiqatan yordam berdi. Qarangki, Alloh taolo shamol bilan yordam berdi, farishtalar bilan yordam berdi. Bu Allohning askarlari bu. Shamol Allohning askari, farishtalar Allohning askari, suv Allohning askari, yerni o'zi Allohning askari. Xohlasa yer bir silkinadi, tugaydi hammasi. Yoki yer yutib ketadi, masalan, qoringa o'xshab, boshqalarga o'xshab yer yutib ketishi mumkin. Allohning qo'lida bu narsa. Biz eng muhimi Alloh tarafida ekanligimiz, Allohning Alloh taoloning haqiqiy bandalari ekanligimizni his qilishimiz kerak. Mana shu narsa, bu eng katta oladigan darsimiz bu nimadan? Ahzob g'azotidan, Rasulullohning siyratlaridan, sahobalar siyratidan shu narsani ko'ramizki, qiyinchilik kelar ekan, juda katta qiyinchilik ko'rinishda keladi, lekin o'tib ketadi. O'tib ketganda lekin odamlarni o'sha imtihon qilib o'tib ketib qoladi. Fitna ketgan paytda hamma ko'radi uni orqasidan. Lekin o'zi bilan qancha iymonni olib ketgan bo'ladi. Lekin kelgan paytda qalbida haqiqiy ilmi bor odam uni ko'ra oladi. Kelgan paytda ko'ra olmaydi odam. Ana shu narsani Qur'on bizga shunchalik ochib beradi. Bu narsa hayot xuddi mana shu qoidalar asosida davom etadi. Inshaalloh bizda bu sura nimamizda hali bu voqea davomi bor. Keyingi darsga qoladi inshaalloh. Allohu a'lam va sallallohu alayhi va sallam nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi robbil alamin.